get into it. Mana bizga yaqin bo'lgan zamonlarda azob nozil bo'lganligini ko'rdik. Ba'zi bir yerlarda shuni zino qilishib, fosiq insonlar sharoblarni ichib, musiqalarni eshitib, maymunga o'xshab, to'ng'izga o'xshab, dumalashib, hiringlashib, o'zlaricha mazza qilib yashab turganda birdaniga Allohning azobi nozil bo'ldi, uy-puyi bilan yer yutib ketdi. Fayzahum mublisun, ular birdaniga umidsiz bo'lib qoldi. Alloh saqlasin bizi bunday badbaxtlikdan. Lekin mana hozir tasavvur qilaylik. O'sha uylari bilan yer yutib ketgan odamlarni o'rnida biz bo'lsak. Alloh saqlasin bundan bir saraf qilishlik uchun. Tamom, o'sha yerda zino qilmayapmiz, sharob ichmayapmiz, musiqa eshitmayapmiz. Bularni hammasidan nafrat qilamiz, lekin qandaydir majburiyatlar shu ma'lifga borib qolganmiz. Qolganlar shu rasvolikni, to'ng'izlikni hammasini qilyapti. Shunda bir vaqt qaradikki, uyimizda yer yutyapti, yetagiga kirib ketyapmiz. Shunda qanday holatga tushadi inson? Nihoyatda dahshatga tushadi. Qarang, biz mana gunohsiz bo'lgan holatimizda tasavvur qilsak-ki, o'sha holatda bo'lsak, qanday bir dahshatga tushamiz? Yalinamiz deymiz, tilimiz aylanmay qoladi. Nima uchun? Chunki bilamizki, ish bitdi endi. Endi Alloh bizni kechirmaydi endi. Bu yer yutyapti uyni, endi Alloh taolo qaytarib chiqarmaydi. Tamom. Ish bitdi. Ana buni rasvoliyiga muhr bosildi. Qarang, gunoh qilmagan holatda shunday umidsiz bo'ladi inson. Endi hali gunoh qilyapti turganlarchi, shu nihoyatda mast bo'lib, to'ng'izga o'xshab dumalab qolgani ham uyni yer yutyapti turganligini ko'rib, kayfi uchib ketadi. Dod faryod qiladi. Kechirim so'rayman dedi, kechirim ham so'ralmaydi. Umidsiz bo'ladi. Tamom, bu rasvo bo'ldi endi. Dunyoda ham rasvo bo'lamiz, oxiratda ham rasvo bo'lamiz. Mo'minlarda aytgani to'g'ri ekan, Qur'onda aytgani to'g'ri ekan, hadisda aytgani to'g'ri ekan, biz masxara qilgandik ularni. Bu qo'shiqni nimasi harom? Senlar shunday bir madaniyatdan orqada qolgansan. Bu qo'shiq madaniyat bu, san'at bu, insonning ruhoniyatiga, ma'naviyatiga foyda beradi. Mana qara bizni, bizni ko'rmaysanmi deydi. Uni qarasang, to'ng'izdan battar bu. Haqiqatan ham seni ma'naviyatingga qo'shiq ta'sir qildi. Seni ruhoniyatingga ta'sir qildi. Shunday ta'sir qildiki, insonlikdan seni to'ng'izlikka tushirdi. Insonlikdan seni maymunlikka tushirdi. Ammo mana bu insonlar, qarang, din dushmanlari, kofirlar bo'lsa, ma'lum ular Qur'on hadisni dushmani. Lekin bizning zamonimizda eng katta musibat shundan iborat bo'lyaptiki, musulmonman degan odamlar qo'shiqda halol deyapti, joiz deyapti. Ammo oddiy insonlarni shunday harom ishni joiz deb kofir bo'lishiga va o'zi bilmagan holatda maymun to'ng'izda hukmiga tushishligiga dajjal olimlar sababchi bo'lyapti. Kazzob olimlar, dinbuzar olimlar o'zini katta olimligini da'vo qilib, Alloh subhanahu va taolo harom degan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qattiq man qilgan bu qo'shiq musiqa masalasini halol joiz deb beryapti. Mana o'zlaricha biz savob qilyapmiz, gunoh emas deb maymun to'ng'izda holatiga tushyapti. Shunda aytadiki, ba'zi olimlar aytar edi, shuni haromdir, bekor qilgan ekanmiz deydi, endi foydasi yo'q. Mana yer yuzida, mana bizga yaqin zamonlarda yer yuzgan yerlarni ko'ring, hamma yerda musiqa bor edi. Hammasi musiqa bilan, qo'shiq bilan mashg'ul bo'lib, sharob ichib, aroq ichib, mast bo'lib, zino qilyapti turganda yer yutib ketdi hammasini. Qayerda odamlarni yer yutgan bo'lsa, musiqali holatda yutib ketdi. Shu dajjal olimlar uyalmaydimi? Mana hayotda ko'rinib turgan tajriba. Shunda shunchalik rasvo bo'ladimi? Odamlarni shunchalik rasvo qiladimi? Yana qarang, musulmonman degan muxlis, ixlosli odamlarni maymun to'ng'izning hukmiga tushirib, yeriga yutilishiga sababchi bo'lyapti. Ana unda biladi, o'sha ba'zi olimlar to'g'ri aytgan ekan. Ular chunki Qur'on hadisdan aytgan edi. Bular haqiqatdan ham nafsidan gapirgan edi, aqlidan tushuntirgandi bizga. Mana musiqa ba'zan foyda qiladi, ba'zan charchog'ingni chiqaradi, falon filmlar, falon kinolar, falon narsalar hammasi joiz degandi. Hammasini aqlidan aytgan edi, botil ekan deydi, ammo foydasi yo'q endi. Bu mast qiladigan narsalar harom ekan deydi, ammo foydasi bo'lmaydi. Fayzahum mublisun, endi umidsiz bo'lib qolishadi, majbur. Chunki hammasi aytilgan edi. Mana aytilyapti, Allohdan azobi keladi, hech kim sizga najot berolmaydi keyin. Aynan mana shu holat, qarang.
pullarni chachib, fohishalarni ustidan pullarni chachib, do'nlarni sochib, mada qilib, mana bizniki hayot deyap turgan vaqtda yuritib ketdi hammasini. Bo'lyapti bu narsa. Yoki suv topib ketdi dengiz. Mana dunyoviy olimlar hammasi hayratda qoldi. Bu dengiz bunday toshadigan va sohilni yuvib ketadigan holatda emas, lekin birdaniga shunday suv ko'tarildi-da, o'sha sohilda shuni dolalarda chachib, musiqa aytib, maymunlarga o'xshab qipillab, sharob ichib zino qilib yotganlarni hammasini yuvib ketdi, hamma saloq bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday qiladi. Bu Alloh yo'lidan ketmayap turganlar o'zlarining boyligi, kayfi savosidan aldanmasin. Allohni rozi qilishlik kerak. Dunyoviy narsalar o'tadigan narsa. Och bo'lsa ham o'tadi, to'q bo'lsa ham o'tadi. Allohni rozi qilishlik kerak. Mana hammasi ochiq aytilinyapti. Alloh subhanahu va taolo bizni yaxshi ko'radi. Mana bunday rasvo holat bizning boshimizga kelishligini xolamayapti Alloh taolo. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'z hifozatiga olsin. Yaxshi ko'rgan qullaridan qilsin. Amin.